Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Savol. Dini maruzalar eşitsem, onam karşılık kılıp, sakallık adamlarda eşitme, miyeğine aynı çiçerde derken, şunda ben onamge kanakı muamele kılışım kere gidiptiler. Bu fıtrat büzülgenli giden, adamlarda fıtrat büzülüp gitken. Agar insan bir yarım yalangaç, aşurlaçını işte otursa, ayollar işine sevdemeydi haliginge. Bolasi ge. Yoki gohida xotinlarim irige. İşine sevdemeydi ha, koşuk işte oturup da deydi. Yoki bir xezelikke okşagen, bir cipirlegen irkek çıkıp alıp, mazhara bazlığı kılıp, şiir aytıp, koşuk aytıp oturgen buza. Ağızdan şahı dökülüp, badı çıkıp, nima deyotganini ham o'zi bilmasdan gapirib o'tirgan bo'lsa, haligina ishda o'tiraverishadi, oilaviy. Hech kim bir o'ylab ko'rmaydi. Nima deyapti bu? Oshirib so'kayaptimi birovni bu? Fahsh gapni gapiryaptimi? Hech kim o'ylab ko'rmaydi. Oilaviy hamma o'tirib olib, qizlar otasini oldida, xotinlar erini oldida o'shani ishda o'tiraveradi. Yoki onalar bolasini oldida. Boylar onasini oldida eshitib o'tiraveradi. Ha, zamonaviy yoshlarda deb qo'yadi. Yoshlar eshitadi. Botqoqqa botaveradi ana shunaqa yoshlar. Ha, bir dars eshitsa, "Meni aynan tepsan" deydi. Shu darajada insonlarda fitrat buzilib ketgan, Allohning kalomi, Rasulining kalomi miyani aynitadi-da, shaytonning kalomi miyani aynitmaydi. Mana shu zamonga kelib qoldik biz. Bunaqa odamlarga keyin gapirsangiz yana sizni ma'lumot qilishadi. Ota bilan bolaning o'rtasiga adovat solding deyishadi. Siz aslida bola bilan ota o'rtasiga adovat solib qo'ygan. Shu tarbiyani bermasdan, islomiy tarbiyani bermasdan u oilaga, shu farzandga yoki ota bilan o'g'illi o'rtasiga adovatga sababchi bo'lgan siz aslida. Bola sizniki emas. Allohniki bu. Ya'ni Alloh bergan ne'mat sizdan so'raydi buni. Men xohlaganimni qilaman bolamga degan gap yo'q shariatda. Hamma so'ralinadi. Bolasidan uni tug'ib nima qilgan, tug'dirib nima qilgan, nima yo'lga ishlatgan, nima yo'lga yo'llagan, hamma so'ralinadi. Va bunaqa holatda ota-ona kerak bo'lsa, unaqa fahsh munkarga buyursa ham itoat qilinmaydi. Shu darajada zarar razolatga ketdikki biz, subhanalloh, odamlarda odamlar kerak bo'lsa qamalib ketishiga rozi bo'lyapti farzandlarini. Shu yo'lga yurmasa bo'ldi deydi. İnsoniylik hissi ham, hayvoniylik hissi ham yo'q bu. Hayvon ham rozi bo'lmaydi unga. Shu yo'lga yurmasa bo'ldi, qamal kelsa ham yaxshi deb itni kunini ko'rishga hayvon ham rozi bo'lmaydi. Lekin bizda hozir ota-onalar shunaqa hayvondan battar bo'lib ketgan. Farzandi qamalib ketsa bo'ldi, shu soqolliklar bilan yurmasin. Shunga qo'shilmasa bo'ldi deydi. Roziman. Yoki qo'shilib qolsa unaqa bolam yo'q meni. Qamasanglar ham qamab yuboringlar. O'ldirsanglar ham o'ldirib yuboringlar deydi. Hayvondan battar bo'lib ketgan odamlar. Shayton ustiga chiqib shu eşekni boshqargandek qilib boshqaryapti, nauzubillah. Eşek mingan odam eşekni qanday boshqarsa, odamlarni ustiga shayton chiqib olib shunday boshqaryapti. Hech bir og'iz bu bo'ynini bir bu yoqqa qarab ko'rmaydi. Men nimaga dunyoga kelganman? O'ylab ko'rmaydi. Televizordan nimani aytsa, radiodan nimani aytsa, gazetaga nima chiqsa, laqqillab shuni eshitib, "Ha, shunaqa ekan, yomon odam ekan bular" deb yuraveradi. Yana "Men musulmonman" deb qo'yadi. Ota bobom musulmon bo'lgan deb qo'yadi. Ota babang musulmon bo'lgan bo'lsa, ko'p uzoq qolmas, 100 yil oldingi tarixga qara. Soqolsiz odamni ko'rasanmi, yo'qmi? Ota babang musulmon bo'lgan bo'lsa, onang musulmon bo'lgan bo'lsa, 100 yil oldingi tarixga qara. Shunaqangi ishtonsiz yurgan ayolni ko'rasanmi, yo'qmi? Ana seni ota babang o'shalar. 100 yil oldingi tarix. Yoki shunaqa qilib qattiq gapirgan odamni, soqol qo'ygan odamni yomon ko'radigan bo'lsang, yoki shunaqa qilib hijob o'ragan ayolni yomon ko'radigan bo'lsang, ularda zamondan ortda qolgan deydigan bo'lsang, yoki o'zingning kattaligingni, "Men otang tengi odamman, onang tengi odamman, men bilaman" deydigan bo'lsang, ana shu seni otang tengi odam bo'lsa, seni ham o'sha otang tengi odamlarni qanaqa yurgan, o'sha seni onang tengi odamlar qanaqa yurgan, o'shanga qara. Bu odamlar hozir sizni otangiz bo'ladigan bo'lsa, uning ham otasi bo'lgan. O'sha otasiga qarang siz. Shu otalarni tubiga borib yetavering, qarang, eng oxiri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida yashagan inson sahobalarga qarang. Qanaqa siyratda yurgan, qanaqa kiyingan, kim bilan do'stlashgan, kim bilan dushmanlashgan.
Bizi cemiyetler cahalet zamanı geketti çünkü. Bunun hiç acablanılmaydı. Bu nakı halette ota onaga itaat kılınmaydı. O yüzden hiç kanakı günahkar bulmaydı. Vallahi alem.